Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universiteti Iqtisodiyot nazariyasi kafedrasi qurilish iqtisodiyoti fani. 15-mavzu: Investitsion qurilish faoliyatini isloh etish. 1-ma'ruza. Muallif: Mo'minov Nozim Gaffarovich. Ushbu mavzuni 3 reja asosida ko'rib chiqamiz. Demak, bular qurilish iqtisodiyotini isloh etishning asosiy muammolari. Investitsiya qurilish faoliyatida bozor iqtisodiyotining tamoyillarini hisobga olish. Qurilish iqtisodiyotini isloh qilishning asosiy yo'nalishlari. 1-reja. Qurilish iqtisodiyotini isloh etishning asosiy muammolari. Mustaqillik yillari davrida mamlakat jamiyati va iqtisodiyoti sezilarli darajada sifat va miqdor o'zgarishlariga erishdi. Erishilgan natijalar bozor munosabatlariga o'tishning o'zbek modeli naqadar oqilona va puxtalik bilan ishlab chiqilganligini yaqqol tasdiqlamoqda. Shuningdek, mazkur model orqali jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozining salbiy oqibatlari ta'siriga qarama-qarshi tura oladigan O'zbekistonning barcha ijtimoiy iqtisodiy tizimi barqarorligi va ishonchli ligini ta'minlashga erishish imkoniyatlari yaratildi. Shuni ta'kidlash kerakki, 1991-yildan boshlab hozirgi davrga qadar qurilish tarmog'ida ham boshqa tarmoqlar qatori keng va chuqur miqyosdagi islohotlar olib borildi. O'tkazilgan tahlillar asosida o'tgan davr mobaynida qurilish tarmog'i rivojlanishini quyidagi bosqichlarga ajratish mumkin. 1991-1996 yillarda mamlakatda investitsion faollikning pasayishi, qurilish ishlari hajmi va pudrat shartnomalarining kamayishiga olib keldi. Bu davrdagi aksariyat qurilish tashkilotlari rahbar xodimlarining qo'yilgan vazifalarini hal etishda yetarli darajadagi bilim va ko'nikmalarga ega emasliklari hamda bozor sharoitiga moslasha olmaganliklari sababli kadrlar va ishlab chiqarish salohiyati borasida ko'p yo'qotishlarga uchradi. 1996-2002 yillar qurilish tarmog'ining sezilarli darajada yuksalishi va bozor xo'jaligi sharoitiga moslashishi, bozor infratuzilmasi elementlarining paydo bo'lishi va ularning faollashuvi, chet el kapitallari ishtirokidagi qo'shma korxonalar bilan birgalikda tadbirkorlik va kichik korxonalar, ayniqsa ularning qurilish materiallari ishlab chiqarish sohasida ommaviy ravishda rivojlanishi bilan xarakterlanadi. 2002-2005 yillardan boshlab hozirgi davrga qadar qurilish tarmog'i miqdor va sifat jihatidan milliy iqtisodiyot ehtiyojlarini to'liq qondira boshladi. Mahalliy qurilish tashkilotlari raqobatbardoshligining o'sishi sababli aksariyat murakkab va nufuzli obyektlar chet el qurilish firmalari ishtirokisiz qurila boshlandi hamda ularning muhandislik va ishlab chiqarish salohiyatlari yuksaldi. Bugungi kunda qurilish sohasidagi islohotlar faqatgina kapital qurilishda emas, balki mamlakatning qurilish tarmog'iga xizmat qiluvchi boshqa tarmoq va sohalarda ham O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2003 yil 6-maydagi kapital qurilishda iqtisodiy islohotlarni yanada chuqurlashtirishning asosiy yo'nalishlari to'g'risidagi BF 3240 sonli farmoniga O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 3-noyabrdagi ayrim hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish, shuningdek, ba'zilarini o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblash to'g'risidagi BF 5228 sonli farmoniga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2003 yil 12 sentyabrda qabul qilingan kapital qurilishda xo'jalik munosabatlari mexanizmini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 395 son qaroriga muvofiq amalga oshirilmoqda. Unga binoan kapital qurilish sohasidagi islohotlarning asosiy yo'nalishlari: qurilishda narx shakllantirishni takomillashtirish bazasida bozor islohotlarini chuqurlashtirishning yangi sifat bosqichiga hamda shartnomaviy joriy narxlarga o'tish, investitsion jarayon qatnashuvchilari o'rtasidagi xo'jalik munosabatlarini o'zgartirish, dinamik zamon talablariga javob beruvchi hududiy tarmoq tuzilmalari, korxonalarni oqilona joylashtirish va yangi boshqaruv mexanizmlariga o'tish. Pudratchi qurilish tashkilotlari va qurilish industriyasi korxonalarini xususiylashtirish va aksiyalashtirish jarayonlarini yanada chuqurlashtirish. Qurilish boshqaruv tuzilmalarini ixchamlash va monopoliyadan chiqarish.
Xususiy qurilish firmalarini tashkil qilishni rag'batlantirish, qurilish sohasida o'rta va kichik korxona va tashkilotlarni bozor infratuzilmasini rivojlantirish. Kapital qurilishda pudrat va loyiha ishlari bozorini shakllantirish, qurilish faoliyatida shartnoma munosabatlarining rolini kuchaytirish. Barcha joylarda buyurtmalarni joylashtirishda tenderlarni joriy qilish. Qurilishni asosan foydalanishga tayyor holda qulf kalit bilan topshirish shartlari asosida amalga oshirish, investitsiya loyihalarini texnik-iqtisodiy asoslarini tayyorlash darajasini oshirish, ularni shakllantirish, ko'rib chiqish va tasdiqlash tartibini takomillashtirish, qurilishning moddiy-texnik bazasini yangilash. Tarmoqni boshqarishning barcha bo'g'inlarida institutsional o'zgarishlarni amalga oshirish, qurilish majmuasining boshqaruv tuzilmasini takomillashtirish, 1-2 bo'g'inli boshqaruv tizimlariga o'tish, qurilish pudrat tashkilotlarida brigada pudratini joriy qilish, to'lovni ishlarning tugallangan bosqichlarida amalga oshirish, asosida ishlab chiqarish va mehnatni tashkil qilishning me'yorlari va mexanizmlarini takomillashtirish. Qurilish montaj ishlarining tan narxini kamaytirish, muddatlarini qisqartirish va sifatini oshirishdan iborat. Quyidagi obyektlari bo'yicha texnik-iqtisodiy asoslashlar Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadi. Loyihaning qiymatidan qat'iy nazar, xorijiy investitsiyalar va kreditlar jalb qilingan holda hukumat kafolati asosida amalga oshirilayotgan obyektlar. Respublika investitsiya dasturiga kiritilgan va har yili davlat byudjeti bilan birga tasdiqlanadigan obyektlar. Investitsiya loyihalarini texnik-iqtisodiy asoslashlar va boshqa kerakli hujjatlar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanguniga qadar belgilangan tartibda tegishli ekspertizadan o'tishi lozim. Bular ayniqsa quyidagi hollarda keng qo'llanilmoqda. Loyihalash, injenerlik tadqiqot ishlari, konstruktorlik ishlari va hokazolarda. Ishlab chiqarish va noishlab chiqarish bino va inshootlarini, korxonalarni qurish va texnik qayta jihozlash, shu jumladan ularni qulf kalit asosida topshirishda. Texnologik asbob-uskunalar va boshqa mehnat vositalari to'plamini yetkazib berishda. Loyihani boshqarish, maslahat xizmati ko'rsatish va nazoratlarda. Respublikada qurilish bozorining ahamiyati iqtisodiyotga kiritilayotgan investitsiyalarning yuqori sur'atlari bilan aniqlanadi. 2019-yilning yanvar-iyul oylarida O'zbekiston Respublikasida jami 38.984.9 milliard so'm qurilish ishlari bajarilgan bo'lib, o'sish sur'ati o'tgan yilning mos davriga nisbatan 119.3% ni tashkil etgan. Shundan davlat mulkchilikdagi tashkilotlar 2.398.3 milliard so'm. Nodavlat mulkchilikdagi tashkilotlar 36.586.6 milliard so'm. Ushbu jadvalda O'zbekiston Respublikasida investitsiya va qurilish faoliyatining asosiy ijtimoiy-iqtisodiy ko'rsatkichlarini ko'rishimiz mumkin. Ma'lumotlar amaldagi narxlarda milliard so'mda berilgan. Mustaqillik yillarida respublika barcha sohalarda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar doirasida qurilish majmuasida ham sezilarli darajadagi institutsional o'zgarishlar ro'y berdi. Monopoliyadan chiqarish va xususiylashtirish jarayoni davomida qurilish tarmog'idagi yirik monopolistlar korporatsiyasi, birlashma va assotsiatsiyalar bosqichma-bosqich tugatildi. Qurilish korxonalarini keng ko'lamda xususiylashtirish jarayoni amalga oshirildi va bugungi kunda ularning 95% dan ortiq nodavlat mulk shakllariga ega. Pudrat ishlarini yuqori darajali sifat bilan bajarilishini ta'minlamayotgan hamda kam quvvatli, zarar ko'rib ishlayotgan qurilish tashkilotlari bir-biriga qo'shib yuborilishi yoki bankrotlik e'lon qilinib, bosqichma-bosqich tugatildi.
Qurilish ishlari buyurtmachilari va pudratchilari o'rtasidagi shartnomaviy munosabatlar tizimi hamda ularning huquq va majburiyatlari qonun jihatidan mustahkamlab qo'yildi. Barcha joylarda qurilish buyurtmalarini bajarish uchun qurilish tashkilotlarini aniqlashning tanlov tizimi joriy etildi. Qurilish majmuasidagi islohotlar 1997-yildan boshlanib, hozirga qadar 3ta bosqichda o'tkaziladi. Demak, 1-bosqich 1997-2000-yillar davrida qurilish pudrat ishlari sohasidagi yirik monopolistik korporatsiya, birlashma va assotsiatsiyalar ishchilik ravishda tugatildi. 2-bosqich 2000-2004-yillarni qamrab olib, ushbu yillarda kam quvvatli zarar ko'rib ishlaydigan qurilish tashkilotlari bir-biriga qo'shib yuborish yoki ularga bankrotlik e'lon qilish yo'llari bilan bosqichma-bosqich ommaviy ravishda tugatildi va 3-bosqich 2003-yildan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidentining 2003-yil 6-maydagi PF3240 sonli kapital qurilishda iqtisodiy islohotlarni yanada chuqurlashtirishning asosiy yo'nalishlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingandan boshlab kapital qurilishda qurilish ishlari bozori ishtirokchilari o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlar tizimini pudrat tashkilotlari tamoyillariga muvofiq ravishda isloh etish va ishlar sifatini nazoratga olish ishlari boshlandi. 2018-yilda respublikada 24 mingga yaqin qurilish pudrat, 950 tadan ziyod loyiha tashkilotlari, 8 mingdan ziyod qurilish materiallari ishlab chiqaradigan korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Ularda minglab malakali ishchilar, muhandis-texnik xodimlar, mutaxassislar jonbozlik ko'rsatib mehnat qilmoqda. Keyingi 10 yilning o'zida qurilish sohasida investitsiya loyihalari doirasida 196 trillion 6 milliard so'mlik kapital qo'yilmalar o'zlashtirilgani. Markazlashtirilgan moliyaviy manbalar hisobidan 20 mingdan ziyod obyekt, jumladan 7440 ta umumta'lim maktabi, 1824 ta kasb-hunar kolleji va akademik litsey, 1951 ta bolalar sporti inshooti, 949 ta shifoxona va 3708 ta ichimlik suvi obyekti barpo etilgani. Chet el kreditlari evaziga 40 milliard 3 million dollarlik investitsiya loyihalari amalga oshirilgani sizlarning bunyodkorlik mehnatingiz jamiyatimizga qanday katta naf keltirayotganini yaqqol ko'rsatib turibdi. Kapital qurilishni isloh etish quyidagi asosiy muammoli yo'nalishlarni o'z ichiga oladi. Loyiha va qurilish ishlari bozorida raqobat muhitini rivojlantirish obyektiv zarurat ekanligi. Bozor tamoyillari va mexanizmlarini asoslash va amaliyotga tatbiq etish. Qurilishda doimiy ravishda loyiha, smeta va texnologik tartib-intizomni takomillashtirib borish. Qurilish materiallari bozorining tiklanishi va rivojlanishi. 2-reja. Investitsiya qurilish faoliyatida bozor iqtisodiyotining tamoyillarini hisobga olish. Bozor iqtisodiyotining asosiy tamoyillari quyidagilardan iborat. Iqtisodiyotning siyosatdan ozodligi, qonunlarning ustuvorligi va ularning barcha boshqaruv pog'onalarida majburiy bajarilishi. Davlat barcha ijtimoiy iqtisodiy o'zgarishlarda bosh islohotchi. Mehnatkashlarning, ayniqsa kam ta'minlangan oilalarning manfaatlarini kuchli ijtimoiy himoyalash. Bozorga va bozor munosabatlariga bosqichma-bosqich o'tish. Qurilishning faoliyat yuritish tamoyillari. Narx belgilashning bozor shakllari tamoyillari. Tadbirkorlik faoliyatini erkinlashtirish. Turli mulkchilik shakllarining, ko'proq xususiy mulkning mavjudligi. Monopoliyadan chiqarish va ixcham qurilish tuzilmalarini tashkil qilish. Ichki va tashqi bozorlarning ochiqligi. Investitsiya qurilish faoliyati qatnashchilari o'rtasidagi o'zaro munosabatlarning shartnomaviy shakllarini rivojlantirish va obyektlarni asosan qulf-kalit qilib topshirish shartlariga o'tish. Qurilish tashkilotining qurilish xo'jalik faoliyatining butun jarayonini mulk egasi sifatida tartibga solishdagi mutlaq huquqidan iborat. 3-reja. Qurilish iqtisodiyotini isloh qilishning asosiy yo'nalishlari. Ko'rib chiqilgan masalalar qurilish iqtisodiyotini isloh qilishning butun milliy iqtisodiyot nuqtai nazaridan qaraganda majburiy chora emas, balki obyektiv zarurat va hatto davr talabidir degan xulosa chiqarishga imkon beradi.
iqtisodiyotning u yoki bu tarmog'i oqsayotgan bo'lsa, xo'jalikni boshqarishda bozorga xos bo'lmagan usullarni qo'llayotgan bo'lsa, bunday iqtisodiyotni bozor iqtisodiyoti deb bo'lmaydi. İqtisodiyotni, tarmoq iqtisodiyotini ham, milliy iqtisodiyotni ham faqat boshqaruvning barcha pog'onalarida, hamma joyda bozor mexanizmlari amal qilgan taqdirdagina bozor iqtisodiyoti deb atash mumkin. Bunga erishmaguncha bozor iqtisodiyoti haqida jiddiy gapirish mumkin emas. Afsuski, bugungi kunda qurilish majmuasining ahvoli aytarlik yaxshi emas. Bu tarmoq ilgari ham obyektlarning qurilish haddan tashqari uzoq vaqtga cho'zilishi, bitmagan qurilishlar soni ko'payishi, kapital qo'yilmalarning son sanoqsiz obyektlarga taqsimlanib ketgani, yo'qotishlar, ishlab chiqarishga bog'liq bo'lmagan xarajatlar va boshqalar tufayli har doim ham yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lavermas edi. Quyidagi ko'rsatilgan obyektlar, ya'ni A. Xorijiy investitsiyalar va kreditlar jalb qilingan holda hukumat kafolati asosida amalga oshirilayotgan obyektlar, loyihaning qiymatidan qat'iy nazar. B. Respublika investitsiya dasturiga kiritilgan, har yili davlat budjeti bilan birga tasdiqlanadigan obyektlarning texnik iqtisodiy asoslashlari Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadi. Investitsiya loyihalarining texnik iqtisodiy asoslashlari va boshqa kerakli hujjatlari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tasdiqlaguniga qadar belgilangan tartibda tegishli ekspertizadan o'tishi lozim. Investitsiya va qurilish loyihalarining tanlov asosida tanlab olinishi qurilish majmuasini tashkil qilish va uni boshqarishdagi eng muhim nuqtalardan biriga aylanib bormoqda. U ayniqsa quyidagi hollarda keng qo'llanilmoqda. Loyihalash, injenerlik tadqiqot ishlari, konstruktorlik ishlari va hokazo. Ishlab chiqarish va noishlab chiqarish bino va inshootlarini, korxonalarini qurish va texnik qayta jihozlashda, shu jumladan qulf kalit qilib topshirishdi. Komplekt texnologik asbob-uskunalar va boshqa mehnat vositalarini yetkazib berishdi. Loyihani boshqarishda maslahat xizmati ko'rsatishda nazoratda. Bizning sharoitlarda ekspertlar sifatida boshqaruv organlarining mutaxassislari, olimlar, tadqiqot va loyihalash tashkilotlarining xodimlari, turli sohadagi rahbarlar qatnashishi mumkin. Ekspertlarning vazifasi tashabbus mantiqiy tahlil qilish va loyihada amalga oshirilgan hisob-kitoblarni tekshirib ko'rishdan iborat. Ekspertlarning xulosasi loyihaviy ishlanmalar uchun tenderda qatnashishga asos bo'la oladi.